O'tgan hafta so'ngida Farg'onaga hokim bo'lib borgan Namangan hokimi Xayrulla Bozorov ish haftasi boshlanmasidan Andijon o'rtasida o'rnatilgan beton devorlarni olib tashladi. Uning o'rniga Namangan viloyatiga hokim bo'lgan Shavkat Abdurazzoqov Bozorovdan qolgan Namangan City loyihasini bekor qildi. Masmedia fondi rahbari Komil Allamjonov Karim davrida matbuot komada bo'lganini, hozir ham senzura mavjudligini aytdi. Quvada beton to'siqlar olib tashlandi. O'tgan juma kuni Shuhrat G'aniyevning o'rniga Farg'ona viloyatiga hokim bo'lib borgan Namanganning sobiq hokimi Xayrulla Bozorov aholiga noqulaylik tug'dirgan Quva Asaka yo'lini ochishi bilan shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Ushbu yo'l karantin vaqtida yopilgan va keyinchalik ham ta'mirlash ishlari sabab qilinib ochilmay kelayotgan edi. Andijon va Farg'ona viloyatini bog'lab turuvchi yo'lning yopilishi mahalliy aholiga noqulaylik tug'dirgani odamlar bir necha chaqirim masofaga borish uchun 150 km aylanib kelishga majbur bo'layotgani aytilgandi. Bloger Nurbek Alimov ushbu hodisani Shavkat Mirziyoyevning hokimiyatga kelgan vaqti qo'shni davlatlar bilan munosabatlarni yaxshilagani bilan solishtirib, Farg'ona devorining qulashi deb atadi. Albatta, buni rasmiy sababi qilib karantin ko'rsatilsa-da, aslida bilgichlar bu yo'lning yopilishini Quvadagi meva-chevalar Cherez Andijon chetga eksport bo'lib ketib, Andijonni eksport hajmini oshirganda deyishadi. Quvalik dehqonlar to'p, qayerda eksport uchun sharoit yaxshi bo'lsa, o'sha yerda sotishga mutlaq haqli ular. Muammoni yechish uchun uni taqiqlash, bekor qilish, yopib tashlash bilan hal qilib bo'lmasligini tushunadigan Bozorov o'z etyut yurishini chiroyli boshladi deb yozdi Alimov. Farg'ona viloyatining yangi hokimi Xayrulla Bozorov yo'llarni ochib el og'ziga tushayotgan bir vaqtda uning o'rniga Namangan viloyatiga hokim bo'lib kelgan Shavkat Abdurazzoqov ham shov-shuvli qarori bilan o'ziga e'tibor qaratdi. Abdurazzoqov Xayrulla Bozorov viloyat hokimi bo'lgan vaqtda tasdiqlangan Namangan shahrida 78 gektar maydonga qurilishi kerak bo'lgan Namangan City loyihasini bekor qildi. Shuning uchun men o'yladim, nima qilaman buzib? Odamlarni xavotirga qo'ydim. Undan ko'ra o'sha yangi yerda qursam, tezroq bitadi. Odamlar ora bo'lmaydi. Yo'q, buzolmaymiz. Yo'q, asfaltini qila olmaymiz. Buziladigan joy mahalla. Yo'q, suv torta olmaymiz. Yo'q, odamlar o'zi bitta uy qilib to'y qila olmaydi. Shuning uchun men qaror qabul qildim. Bu haqda rahbarlarga hammasini ogohlantirdim. Oldingi Namangan City qarori bekor bo'ladi. Ijtimoiy tarmoqdagilar Shavkat Abdurazzoqov loyiha qabul qilingan bundan bir yil oldin o'zi Namangan shahar hokimi bo'lganini yodga olishdi. Hokim nima uchun shahar hokimi bo'lib o'sha vaqti loyihaga qarshi chiqmadi degan savolni o'rtaga tashlashdi. Shuningdek, Namangan City'ni 100% moliyalashtirish va qurishni zimmasiga olgani aytilgan Saudiya Arabistonilik tadbirkor Abdul Aziz Al Qusayr bilan anglashilgan memorandum taqdiri bilan ham qiziqishgan. To'g'ri yuksalish yo'lidan To'raqo'rg'on yo'liga tushadi. Bo'lni Radgulovdagi. Nariga Orzuvni yo'llari nima bo'ladi? I atrofiga domlar, maktablar, bo'sh yer mana. Nima kerak bor? Odamlarni buzib asosiy yo'lga. Masmedia fondi rahbari Komil Allamjonov O'zbekiston matbuoti Karimov davrida koma holatida bo'lgan degan gapi e'tirozlarga sabab bo'ldi. O'zbekiston matbuoti koma holatida bo'lgan. 2016-yilga qadar matbuot faqat o'sha paytdagi davlat rahbarining kayfiyatiga qaratilgan bo'lgan. Hozir vaziyat o'zgardi. Kim nima desa ham o'zgardi. Matbuot ochildi. Muammolar bu jarayondir deb yozdi prezidentning sobiq matbuot kotibi. Bloger Bakiro Allamjonovning fikrlariga e'tiroz bildirdi. 2016-yilgacha bo'lgan muammolar muammo, hozirgisi jarayon ekan. Tushunarli. Bosh vazirga muammoni aytgan bloger boshiga qop kiydirish jarayon, saytlardan ma'lumotni o'chirtirish jarayon, siyosiy korrupsiya haqida gapirishga taqiq jarayon degan u. Shundan so'ng Komil Allamjonov matbuot bilan muammolar hamon borligini yozdi. Matbuot bilan muammo bor, lekin buning hammasi individual darajada ko'rilishi kerak, davlat siyosati darajasida emas. Siyosat ochiqlik yo'lida. O'zbekiston qora ro'yxatdan chiqarildi, bu fakt. Matbuot erkinligi indeksida 3 yilda 13-o'ringa ko'tarildi, bu ham fakt.
Lekin bundan ham yaxshi bo'lishi mumkin edi. Bu ham fakt. Masala shunda degan u. Prezident Shavkat Mirziyoyevning sobiq matbuot kotibi Komil Allamjonov O'zbekistonda hamon senzura, bosim va qo'rquv borligini e'tirof etgan. Senzura bor, bosim bor, qo'rquv bor. Biz bu holatlarga qarshi kurashyapmiz, takliflar beryapmiz, tinmayapmiz. Lekin oson bo'lmayapti. Eshikdan haydalsak, teshikdan kirib bo'lsa ham adolat uchun kurashyapmiz degan u. Shu yilning aprel oyida O'zbekiston matbuot erkinligi reytingida 180 davlat ichida 4 pog'ona yuqorilab 156-o'rinni egallagan. Reytingni tuzgan chegara bilmasi muxbirlar tashkiloti O'zbekistondagi vaziyatni hamon murakkab deb baholagan.